Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tuman sudida ko'rib chiqilgan navbatdagi ishda og'ufurushlarga nisbatan hukm o'qildi. Jarayonlarda ishtirok etgan muxbirimiz Charoz O'rozboqova tafsilotlar bilan batafsil tanishtiradi. Butun dunyoda, shu jumladan O'zbekistonda ham 21-asr vabosi deb atalmish giyohvandlikka qarshi kurash olib borilayotgan bir vaqtda 1985-1986 yilda tug'ilgan sudlanuvchilar va boshqalar giyohvandlik balosi jamiyatimizga qay darajada to'g'irlab bo'lmas salbiy ta'sir ko'rsatib, fuqarolarga og'ir musibat olib kelishini bila turib, g'araz niyatlarda o'z manfaatlarini ko'zlab ko'p miqdordagi giyohvandlik vositalarini noqonuniy aylanmasi bilan shug'ullanishni oldiga maqsad qilganlar. Birov bilmagan meni iste'mol qilishini. Shu Toshkentga ham oddiy kvartira olib, o'zimiz birga iste'mol qilganmiz. Birovga ko'rsatmaganmiz, oshkora cheki yurmaganmiz ko'chaga. Bular bilan yoshligimizdan bitta mahallaga katta bo'lganmiz. Cheki boshlagan vaqtimiz ham shu birga boshlaganmiz, birga yurganmiz. Bitta qo'shni. Yonma-yon qo'shnimiz. Birga ish qilardik. Birga Sergeli bozorida, mashin bozoridan bor o'zimizni mashin bozoriga mashin sotardik. Sherikalik ish qilardik. Shu foydadan olingan. Misol uchun olganman chekishim uchun bular ham iste'mol qilardi. Misol uchun aytganman bularga. Iste'mol qilsang, misol uchun mana shunaqa foydani hisobidan olib qolaman pulingni ishlab deganman bularga. Birga iste'mol qilib yurganmiz bular bilan. Siz muqaddam ham sudlangansiz? Sudlanganman oldin ham. Uyimga yekib, uyimga yekkanman shu. Marixvana yekib iste'molim uchun qo'lga tushganman. Shundan xulosa chiqarmadingizmi? O'tgan safar ham afsuslangan bo'lishingiz kerak. Endi chekkanmiz-da, iste'mol qilganmiz shu narsani. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining ekspert xulosalariga ko'ra 1979 yilda tug'ilgan sudlanuvchidan olingan moddalar 17.95 gram gashish, 0.27 gram opiy va 0.44 gram marixuana giyohvandlik vositalari ekanligi, 1995 yilda tug'ilgan sudlanuvchidan olingan modda 1.14 gram gashish giyohvandlik moddasi ekanligi, 1985 yilda tug'ilgan sudlanuvchidan olingan moddalar 943.73 gram gashish, 74.67 gram opiy va 10.82 gram marixuana giyohvandlik vositalari ekanligi aniqlangan. O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati ekspert kriminalistika markazining ekspert xulosasiga ko'ra, 1985 yilda tug'ilgan sudlanuvchining Samsung Galaxy A51 rusumli mobil telefon apparati g'ilofining ichidan olingan modda 0.1860 gram opiy giyohvandlik vositasi ekanligi aniqlangan. Spirtlik ichimlik ichmayman da ichsam ko'p kishiga anoq keltirib qo'yaman, zarar qilaman, bir jinoyat qilib qo'yaman. Shuning uchun spirtlik ichmay shu giyohvandlik moddasi. Xo'p, o'zi spirtli ichimlik ichishda kimga kerak bor? Shuncha odamlar ro'zg'or, hayot tashvishlari bilan oilasini qilib yashab yuribdi-ku, nima sababdan? Ichmaymanda. U albatta nimandir iste'mol qilish kerak, ichish kerak degan narsa yo'q-ku. İçmezden, çekmezden hem yaşadığın erkekler bak ki. Yaşadığı bularken ha. Prosteinli keçimiyle. O'zining hayotiga bepisandlik bilan qarayotgan sudlanuvchining fikrlarini eshitib achinsak, ikkinchisiga hayratlandik. Oliy ma'lumotli ikki nafar farzandning otasi bo'la turib, oxiri tubsizlikka keltuvchi yo'l sari borayotgani insonni chuqurroq o'ylashga majbur qiladi. Hozir bu narsadan uzoqlashaman deb yurdim. Mana shu kunlarni ko'rish bor ekan. O'zimdan o'zi jonimga tegdi, to'g'risi. Oilangiz ha? Ha, ikki nafar farzandim bor. Oğlum ikinci kursda o'qiyapti Rossiyada, kontrakt asosida. Qizim maktabni bitiradi deb. Ushbu jinoiy guruhga nisbatan sud hukmi o'qildi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi 3 qismi B bandi, 25 modda orqali 273 moddasi 5 qismi va 273 moddasi 5 qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli topilsa va unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59 moddasi tartibida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzul kesil o'tash uchun 11 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. 1986 yilda tug'ilgan sudlanuvchi esa giyohvandlik vositalari, ularning analoglari yoki psixotrop moddalarni o'tkazish maqsadini ko'zlab qonunga xilof ravishda tayyorlash
olish, saqlash va boshqa harakatlar qilish, shuningdek ularni qonunga xilof ravishda o'tkazish jinoyatini sodir qilganlikda aybli deb topilib, 7 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilindi va giyohvandlikdan majburiy davolanish choralari ko'rilishi belgilandi. 1979-yilda tug'ilgan sudlanuvchi firibgarlik va giyohvandlik vositalari, ularning analoglari yoki psixotrop moddalarini o'tkazish maqsadini ko'zlamay qonunga xilof ravishda tayyorlash, egallash, saqlash va boshqa harakatlar jinoyatlarini sodir qilganlikda aybli deb topilib, 9 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilindi va giyohvandlikdan majburiy davolanish choralari ko'rilishi belgilandi. Shuningdek, 4 nafar jabrlanuvchiga yetkazilgan moddiy zarar undirilishi belgilandi. 1995-yilda tug'ilgan sudlanuvchi giyohvandlik vositalari, ularning analoglari yoki psixotrop moddalarini o'tkazish maqsadini ko'zlamay, qonunga xilof ravishda tayyorlash, egallash, saqlash va boshqa harakatlar jinoyatini sodir qilganlikda aybli deb topilib, unga ish haqining 30%ini davlat daromadiga ushlab qolgan holda 2 yil u 6 oy muddatga axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlandi.